Assalomu alaykum aziz do'stlar, assalomu alaykum barchalaringizga sog'lik salomat tilab qolaman. Bugun oqshom xudo xalagan bo'lsa finalimiz hammalaringizni kutib qolaman. 80 dona biletimiz qolgan. Harakat qilib bir dona bilet tasangizlar, inshaalloh to'g'ri bo'lib ketsa bugun oqshom finalimiz hammalaringizga omad tilayman. Bilet narximiz 500 dollar, Obshi kolleksiyasi 399 donadan iborat. Главный призimiz 1000 dollar, undan tashqari 100 dollarlik, 5 minglik, 3 minglik, 2 minglik, 70 dona pul konvertlar bor. Hammangizga omad tilayman. Katta shansi bor. Uspet qilib nasha ekrandagi nomga 500 dollarni taylab, sahna chek qilib WhatsAppda jo'nating. Sizga zinglatib bilet Hammalaringizga omad tilab qolaman. Assalomu alaykum do'stoni aziz. 80 dona bilet mo'ndagi narxi bilet 500 dollar Obshi kolleksiyasi 89 dollar imsha finali harakatda yakta bilet bergan Главный Приз 1000 dollar va 70 dona degan pul konvertatsiya hamma tomon omad bilan faqat dastgirikni imsha finali.